Avvallari TDM desa, TDM deb eshitilardi. Hozir esa TDM so'zi VPN deb eshitilyapti. Shu yillar o'zi hayot нормальный qiyin o'tgandi. PUBG'ga kirib ozgina dam olaman desam, hech bo'lmayapti. Ey, oldinlari TDM desalar, мужик lar chiqardi. Hozir bilmasam nimagadir hamma слабый dek tuyulyapti. To'g'risi mendaqa insonlar o'tlarni sog'inyapti. Esimda, без муфта, без лазер o'ynagan kunlarim, hech kimda bo'lmasdi 120 necha FPS degan bosh qotirma. Qani haqiqat, qani uyat? Bo'lsa bordir o'sha haqiqat, yashirganingizni ko'rsating. Ha, o'sha o'lgan skillingizni ko'rsating. Qayga qarama VPN, qayga qarama вызов tashlashadi bir-biriga. Ey, qani ma'no, qani kontent, qani mehnat bu yerda? E, nimasi bu? TDMda yutib qo'ysam, miyasiga kirib olgan o'sha gap. VPN san yoki soft ishlatasan degan so'zlaridan. Foyda. Oldin sog'ingandim man old PUBG'ni, lekin TDM ham armon bo'ldi. Oldin sog'ingandim man old PUBG'ni, old PUBG o'lgandek TDM ham On the beat.